Mana, hurmatli obunachilar, Matizda avtomat korobkasi minaman deganlarga avtomat korobkasini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Boy aka, yili nechi edi buni? 2008, освежить bo'lgan. Страшный удар kaltagi yo'q, xudo xohlasa. Yurgani qancha buni, boy aka? 201 ming turibdi. 201 ming пробег, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, korobka, bunalar motorda ishi yo'q, xudo xohlasa. Yaxshi yurishi hamma. Yurishi yaxshi deyishyapti, xudo xohlasa. Sizlarga bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana sizlarga 2008, mana avtomat korobka, mana, hurmatli obunachilar, avtomat korobkasi minaman deganlarga, mana poliylar tashlangan, чехол lar qilingan, xudo xohlasa. Bunda taqilgan. Texnik ish yo'q deyishyapti. Orqa beshagilar, boy aka. Motor ochiqmi? Motor holatlarini ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bek ekan motor. Ko'rib ko'ra. Bekka o'xshadimi? Ha. Mana, hurmatli obunachilar. Benzindan, boy aka, gazga ham bor. Benzinda. Motorda ishi yo'q, xudo xohlasa. Yaxshi. Motor, korobka, hadovi. Hammasi yaxshi, ha, puli. Puli nechi pul deyapti, boy aka, buni? 3200 deyapmiz. 3200. Siz nomingizdan chiqsa tushib beramiz. Kelishtirib beramiz, ha? Iqboljon uz kanali, Avtoobzor kanali sahifasi uchun kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. Xohlagan hujjat bo'ladi, generalniy ham, aqlli. Şeyda bitadi aka, xohlagan hujjat bitaveradi. 3200 dan tushib beramiz. Tushib beramiz. Bermagan nechi pul so'rmasa bozorda, boy aka? Har xil Har qilishyapti. xil qilishyapti, ha? 26, 27 qilishdi. Ha. 3000 deb aytsa bitadimi axir? 3000 atrofida. 3000 atrofida. Telefon nomeri, boy aka? 90 90lik 570 90lik 570 10 17. 10 17, ha? Mana, hurmatli obunachilar, minar misoli bo'lsa, avtomat korobkasidan Matizni aloqaga chiqaverasizlar.